Rasulullohning tushida ko'rishi kekesi. Maqtanishlikka arziyli narsa bo'lsa, bu Rasulullohning tushimda ko'rdim deb maqtanishlik. Men maqtanaman sizlarga hozir. Bir necha marta Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tushimda ko'rdim. Allohga hamdlar bo'lsin. İnson yaxshi ko'rgan narsasini ko'radi tushida. Yaqinda ko'rdim shu tushda. Rasulullohni o'ng tomonida o'tiribman. Ro'paramda Abu Bakr Siddiq, Abu Ubayda ibn Jarroh, Ali ibn Abi Talib o'tiribdi. Men Rasulullohning o'ng tarafida o'tiribman. Tiniq-tiniq ko'rinyapti. Bularga aytyapman, sizlarga mazza deyapman. Nimaga deyapti Abu Bakr? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: Abu Bakr fil janna, Umar fil janna, Usmon fil janna, Ali fil janna, Abu Ubayda fil janna, Abdurrahmon fil janna. To'g'rimi Rasululloh deyaptilar? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: kim meni tushida ko'rsa, meni haqiqiy o'zimni ko'ribdi, zero shayton meni suratimga kira olmaydi. Kim meni tushida ko'rgan bo'lsa, inshaalloh unga ham ko'radi. Umidim bor.